Boshlandi. Ё-моё, admin, do'stlar, birinchi admin abuse imiz Garden Horizon'dagi. Uy, botanist, bu nima bo'ldi? Врачка, давай bos. Mutatsiya ber bizga, mutatsiya. Опа! Your garden is mine. What? Ё-моё, nima bo'lib ketdi mana bu? U kokos, nima bu? O, do'stlar, shopga yangi narsa kelibdi. Давай olamiz. Давай, divine, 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 divine. Heyo do'stlar, hammaga salom. Sizlar bilan Zeja Games. Bugun sizlar bilan har doimgidek qiziqarli Roblox o'yini o'ynaymiz. Bugun hozir mana shu Garden Horizon rejimida обновление chiqadi. Hozir обновление degani admin abuse bo'ladi. Hozir shuni birgalikda sizlar bilan o'ynab ko'ramiz. Nima o'zgarar ekan? Bu yangi o'yin, bilasizlar. O'shaning uchun hozir mana shu yerda rivojlanyapman. 1 million pulim bor edi. 1 millionga hozir mana bu cherryni, ya'ni qulub, nima deyardi, gilos oldim va ikkita olma sotib oldim. Olma daraxti, mana olma daraxtim o'syapti. Buni o'stirishga harakat qilamiz. Hozir 9, mana chap tarafda ko'rib turibsizlar. 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1, nimalar o'zgaradi? Hozir stok hamma joy yangilanadi. Ketdi, короче. Stok yangilandi. Men 1 millionga pulim yo'q-u. Yo'q. Nima admin abuse boshlandi. Nima qilar ekan, hozir ko'ramiz. Bu yangi o'yin, birinchi обновления si. Oh my God. Event time wrong. Biz unutib qo'yibmiz deyapti anaqani, event boshlanganini. Давай boshla bo'lmasam. Endi hamma narsamni sotay. 7000 yaxshi. Do'stlar, meni divine anaqalarim pishgan hozir. Admin am sorry, I lied, 15 minutdan keyin deydi. 15 minutdan keyin bo'lar ekan. Bo'ldi, kutamiz ungacha meni. Voy, bu nima edi? Emberwood. A, mana uyu. Voy, noto'g'ri joyga o'zib qo'yib qo'yibman, mayli. Boshlandi. Zohidbek, salom. O, Zohidbek menga sabzi beryapti. Yo'q, sabzi kerak emas. Voy, a, bu yangi event ekan, Starfall. Yulduzlar anaqasi yangi event ekan, do'stlar. Mana pishganlarni hammasini sotib pul yig'ib qo'yishim kerak. Hozir admin abuse da hammasi ochilib ketadi va menda pul bo'lmay qolsa, давай divinelarni ham yig'amiz. Divinelarni ham yig'amiz. Do'stlar, yiqqan mevalarimni hammasini sotaman. Mutated Star Trek yaxshi. Divine mutatsiya bo'ldi. Tezroq pul yig'ishim kerak. Bu menga ko'proq pul beradi hozir. Chunki divine sotyapman. 717 ming yaxshi, yaxshi, yaxshi. Так, bu yerda nima bor? 15 minutdan keyin, 15 minutdan keyin pishadi deyapti. Apple yana sotib olamiz, do'stlar. Do'stlar, admin abuse boshlandi. Why so happy? I don't know deydi. Hamma baxtli. O! O, do'stlar. To'xta, to'xta, bu muzikaga, mayli, muzikaga hech qisi yo'q. Sizlar uchun. Do'stlar, naryoqda bir nima bo'lyapti? Seeds. Qani, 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 qani u? Qani u? Oho, muzikani qaranglar. Ha, mana, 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 mana. Ё-моё, admin, do'stlar, birinchi admin abuse imiz Garden Horizon'dagi. Va! Kim ekan bu? Mana bu Kain Breach deganim ekan bu. A, Tim ekan bu, Tim. Men chiqdim deyapti. Врачка, давай bos. Mutatsiya ber bizga, mutatsiya. Так, meni gardenimdan ko'rinadi-yu bu narsa. Tepaga chiqib qolayda, to'xtanglar-da. Voy, bu yerdan ko'rinmas ekan. Ko'rinmas ekan. Qani u? Muzikaga вообще jinnisi bo'lyapti lekin. Qani bu? Mana, mana bu yoqda, bu yoqda, bu yoqda. Врачка, have some seeds. Seed beryapti. Давай, давай, давай. Potato. Ol buni. Oy, ko'rmagan seedlarimizni olamiz shekilli hozir. Давай, tezroq, tezroq. Narsalarimni sotib olishim kerak. Admin abuse ga tayyorlanish kerak. Hozir pul срочно kerak bo'ladi. Some restock. Men o'zimdan bir narsa qo'shib yubordim dedi. Nima qo'shib yubording? Nima qo'shib yubording? Hech narsa qo'shilmadi. Barrak. Biz aldadi bu. Hali shu yerda turibdi. I can still don't say never give anything. Так, seed yangilandi yana. Cabbage. O! Voy, pulim yo'q. Pulim yo'q, tezroq sotish kerak, tezroq sotish kerak. Tezroq sotish kerak, do'stlar. Lekin ko'p pul ololmayman. 13 ming. Yaxshi, yana bittaga yetadi. Так, bu narsalarni tezroq ekish kerak endi. Tezroq mutatsiyalar berib tasha, tezroq pulimiz ko'payib ketsin. Bu kartoshka, do'stlar, kartoshka anosini oldim. Seedini. Так, bizda yana anaqa кабачки bor, кабачки, qovoq. Так, bularni ham ekamiz. Давай, hamma mevamga mutatsiya berib yubor. I have put it stop right now. Men bu narsani to'xtatishim mumkin edi. To'xtatma, to'xtatma, yaxshi ketyapsan, братишка. Lekin admin abuse nimadan, Grow Gardenga qaraganda judayam anaqa. Oh, mana according plan. O, lava. Lava event boshlandi. Lava event. Ayni. O, kokos, nima bu? Ё-моё, nima bu? Lucky Block. O, Lucky Block tashlayapti. Admin Lucky Block tashlab. Ichidan urug' chiqadi ekan. Yo! Bunaqasini kutib. Ketdi, ketdi, ketdi. Yugur, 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 hech kim bilmagan holatda. Ol buni. Давай, Divine, Divine, Turbo Sprinkler. Hammasini olaman. Harvest Bell yaxshi. Tekin tekin urug'lar. O, хорош. Apple. Qayerda, qayerda yana, qayerda? Yon, yon, ha, mana, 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 mana. Do'stlar, Lucky Block tashlayapti bu. Varrak. Corn seed. Mana yana bitta. Yaxshi o'ylabdi, lekin так, bu tarafda yaxshi. 3 ta, 4 ta. Go. Corn seed. Lekin varrak, ichidan hech narsa chiqmayapti. Bitta divine tasha. Basic Sprinkler. Pastda ham qayerdadir, a, mana. Bu narsani ko'pchilik bilmayapti hali. Faqat men qidiryapman. Mana bu bazasiga tushibdi. Nega olmayapti buni? Equal. Harvest Bill yaxshi. Tugadi shekilli. Ha, event tugadi menimcha. Uy, event tugadi. Так, biz yangi olgan urug'larni ekamiz, do'stlar. Apple, olmalar mana bu joyda. Hammasini. Roza, tomato, corn seed, beetroot yaxshi bu. Turbo Sprinkler, Favorite Tool, Harvest Bell yaxshi. Mutatsiya ber, mutatsiya. Mana, do'stlar, admin abuse вообще jinnisi bo'lyapti. Mana uni o'chirib qo'yish kerak ekan. Teksturalarda shunday yaxshi ko'rinar ekan. There is only one. A, bu tarafda yana bittasi. O, bu tarafda yana bitta admin. Ikkalasi ikkita tarafdan. Opa! Your garden is mine. What? Admin seni bog'ing meniki deyapti. Yo'q. Senga bermayman men bog'imni. Voy, shopni yana yangiladi. 1 millionga pulim yo'q. Banan! Banan! Wet seed. Yaxshi, hammasini olaman. Lekin cherryga pul yetmayapti, do'stlar. Cherryga pul yetmayapti. Cherryga pul yig'ish kerak. Banan, banan, banan. Banan o'simligi. Bananni qayerga eksam ekan? Mana bu joyga ekaman. Banit, Apple mutated, banit. Хорош. Meni olmam yangi mutatsiya oldi. Yangi mutatsiya berib yubordi. Yangi mutatsiya, хорош. Banan qanaqa o'sar ekan? Bananni o'stirishini ko'ramiz. Sorry team. Nimadirlar qilyapti bu ikkita admin bor. Nimadirlar qilyapti. O, mutatsiya bo'ldi. Mana ban bo'lgan. Ban bo'lgan. Banet 20x. Olib borib sotib ko'raman, to'xtanglar, to'xtanglar. Nimadir qilib yubording. Lava mutatsiya. To'xta, mana buni ol. Mana bu olma qancha turar ekan, banet? Voy, bekor oldim meteorit. Ketdik, mana bu olma qancha turar ekan? Ban bo'lgan olma. Mana bumi? Yo'q, bu emas. Bu emas, bu emas, bu emas. Ban bo'lgan olmam qani? Ban bo'lgan olmam qani? Mana shu shekilli. Sotamiz hammasini. Ban bo'lgan 22 7000, barak. Pul bermayapti. Pul bermayapti. Eng qizig'i, pul bermayapti ular. Faqat o'zini o'ylayapti. Так, shopda bir narsa yangilandimi? O, shopga yangi narsa kelibdi. Sigma. O, do'stlar, shopga yangi narsa kelibdi. Давай olamiz. Ketdik, do'stlar, shopdan. Shopga yangi narsa kelibdi. Ochib ko'ramiz. Starvine, Lablush, Octobranch. Ketdik, 10 ta ochib ko'ramiz, do'stlar, sizlar uchun maxsus 10 ta. Погнали. Yangi mevalar. Yangi mevalar. Давай, Divine. Divine. Biohazard melon. Vo! Bu menga anavi tushdi. Otilmaydi. Tarvuz, tarvuz. Давай, Divine, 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 Divine. Loud Blushberry. Loud Blushberry. Yaxshi. Давай, Divine, Divine, Divine. Divine. Divine, go. U, Starvine. Ber mana Starvine'lardan ber menga ham. Menga tarvuz tushyapti, do'stlar, tarvuz. Tarvuz. Tarvuz yana. Go, go, братишка, go. Admin abuse'da. Octobranch. Yo'q, varrak tushyapti, varrak. Давай, 5 ta qoldi, 5 ta, 5 ta. Protagonist. Давай, Divine. Tok yangilandimi? To'xtanglar, do'stlar. Обновление chiqdimi? Ha, обновление bo'ldi. O'yin обновление bo'ldi. Admin abuse ja unaqa zo'r bo'lgani yo'q-u, Lablush Berry. Hozir bularni ham o'stirib ko'ramiz hammasini. Go. Starvine. Nomi nima edi? Nomi nima edi bizda anaqani? Octobranch. Octobranch degan narsa tushishi kerak. Do'stlar, Octobranch. Octobranch ko'ringani ham yo'q hali. Starvine bilan ana orasida yuribdi. Octobranch, давай. Starvine yaxshi, Starvine'ni oldim. Хорош. Hozir buni ham ekamiz. Ekamiz, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Starvine. Ё-моё. Так, qancha o'sar ekan bu? Bu tez o'syapti. Ha, bu tez o'sar ekan. O, хорош. Protagonist Bekon. Rahmat. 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 Так, tomato. Tomatoni o'stiramiz. Buni ham o'stiramiz. U lava, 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 biohazard melon. Yangi mevalarni ko'ryapmiz. Turbo Splinker. A, menda ham bor ekan Turbo Splinkerim. Давай, go. O'suka. O, men cherryim qani? Cherryim ham o'smayapti. Cherryim o'smayapti. Bo'ldimi? Admin abuse tugadimi? Mana shumi admin abuse? Ну, bo'ldimi? Admin abuse mana shumi? Так, do'stlar, bizga hozir menimcha divine'larim pishdi. Divine'ni ham yig'ib olamiz. Don Blossom. Bo'ldi, 9 ta narsa pishibdi. O! Yo-mayo, nima bo'lib ketdi mana bu? A, bu tarvuz. Do'stlar, tarvuz bu. Voy, katta pishsin. Bu nima? Tarvine degan o'simlik, ha, boyagi. O, tarvuz, tarvuzmi bu, qovunmi bu? Sap-sariq bo'lib qoldi. Так, narsalarni hammasini yig'amiz. Do'stlar, mana bu mevalarni hammasini yig'ib olaman. Admin abuse'da anavi bermadi. Ha, qanaqadir mutatsiyalar bermadi, kam berdi. Juda ham narsa kutgandim, chunki yangi o'yin, juda ham ko'p narsalar qo'shsa kerak deb o'ylagan edim. Afsuski, bunaqa bo'lmadi. Hozir hammasini olamizda bularni. Hamma mevalarni yig'ib, yana 1 millionda joyiga qaytarib qo'yamiz shekilli. Big Spander is true. 488 ming yaxshi. Do'stlar, yangi anavi qo'shilibdi, mango, bambuk. Yangi mevalar qo'shilib, plum seed. O, do'stlar, yangi meva, beetroot. Olamiz buni. Yangi mevalar qo'shilibdi anaqaga. Stokka hozir bambukni olish kerak. Bambuk yaxshi narsa, bambuk. Bambuk qo'shildi, mango qo'shildi. Keyin mana plum seed degani qo'shilibdi. 19, 8. Давай, хорош. Ey, botanist, bu nima bo'ldi? Bu nima bo'ldi? Who are you? Can you donate this crop research? What do you need? Let me check notes. Foggy space. Bunga biron narsa olib kelib berishimiz kerak. Bo'ldi, tushunarli. Endi narsalar mutatsiya bo'lyapti. Trowel, mana qaranglar, mana shu narsa kerak edi. Mana bu trowel olib qo'yasizlar, boshqa joyga ekmoqchi bo'lgan narsalaringni sekin almashtirsanglar bo'ladi. Oh my God, data points. Who are you? Sen kimsan? Meni ismim Maya, men genetikman. Igma sent me here. Bo'ldi, tushunarli. Короче, bunga ham biron narsa olib kelishimiz kerak. Yana nima o'zgardi? Questlar o'zgarmadimi? Yo'q, hech narsa o'zgargani yo'q. Daily yo'q, boshqa hech narsa qo'shilmadi. Seedda yangilandimi? Hozir banan bo'ldi, bananni olamiz. Bananni olamiz. Endi bu seedni onion. Mana shu narsa kerak menga. Endi seedni yangilanishini kutib turish kerak, har doimgidek Grow Gardenga o'xshab. Grow Gardenga o'xshab seedni yangilanishini kutib turish kerak. Do'stlar, videoni mana shu yerda yakunlayman. Admin abuse men kutganchalik darajada zo'r bo'lmadi-yu, lekin birinchisiga bo'ladi. Men kutganchalik darajada ko'p narsa bermadi, lekin bo'ladi. Meni Dawn Blossomlarim, ya'ni divine anaqa mevalarim pishyapti. Mana yerda 2-3 tasiga mutatsiya urildi. Meteorit, no snowy va hozir mana yerda meteorit degani bor. O'shani pishishini kutyapman. Qani? Ha, mana meteorit. Mana. O'sha 10x beradi. 3x bo'lib pishgandan keyin sotamiz uni va boyib ketamiz. Hozir 1 million pulim bor. Undan tashqari mana Amber Pain va mana bu yangi anaqa mevani ham qo'lga kiritdik, urug'ni, va bu mana shunaqasi o'sdi. Mana bittasini olamiz. Darvine. Mana shunaqa meva solar ekan bu. Ko'ryapsizlar. Undan tashqari do'stlar, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarim mana shunaqa narsa ham meva berdi. Bu Amber Pine, Amber Wood, mana buni orasida berar ekan. Mana ikkinchisi ham pishdi. Buni ham olamiz. Amber Wood. Amber Wood mana. Bu kichirog'i, mana bu kattarog'i. Undan tashqari do'stlar, mana bunaqa кабачки, ya'ni qovoqchani ham qo'lga kiritdim. Mana bu ham yangi mevalar. Bu nima deydi? Bunga ham mutatsiya uriyotibdi anaqa har xil nima eventlarda ko'ryapsizlar. Bu tarvuz, bu tarvuz. Rangiga e'tibor bermanglar, tarvuz ekan bu. Mana bu kapustani menda kattarog'i bor. Mana kattaroq kapusta restock yangilandi va mana bunaqa kattarog'i ham bor aytmoqchi. Mana kattarog'i bu boyagi кабачки ni. Va mana bunaqa qo'ziqornim ham bor. Хорош, mana shunaqa движение qildik. Bananim ham o'sib qoldi. Bananni ham ozgina mutatsiya urishini kutyapman. Banan ham pishsa, uni ham sotib soqqa qilamiz. Mana bu lekin zo'r o'sar ekan. Bu daraxtimiz yo'q edi, urug'imiz. Mana bu anavilar, nima deydi? Kartoshkalar. Kartoshka. Keyin mana shuni olamiz. Har xil mutatsiyalar beryapti. Давай, ketdik, bularni sotamizda, ozgina pul ishlab, mana bu joyda ham yangi meva bor. Lablushberry degan. Men ozgina joylarni o'zgartirdim mana ularni. Daraxtlarimni ko'ryapsizlar, chiroyli holatga keldi. Bog'imiz gullab yashnayapti. Mana bu shopda yangi narsalarni oldik. Endi keyingi videoda, Xudo xohlasa, mana bu divinelarni qo'lga kiritishga harakat qilamiz. Albatta like tugmasini bossanglar. 22 ming yaxshi. Stokda do'stlar yangi mevalar keldi. Mango bilan bambuk va mana bu joyda plum seed degani ham ochildi. Bularni hali olmadim. Bananni oldik, buni oldik. Wait, ko'rdinglar. Apple'imiz bor. Hammasini oldik. Mana shu mangoga harakat qilaman. Mana bu mango bilan bambukni olishimiz kerak. O'shanda bizda full hamma o'yindagi hamma narsani olgan bo'lamiz. Ya, оливка qolib ketdi, ha, оливка. Mana bu joyda ham biron narsa, bitta narsa ochildi. Bunga nima topshirish kerakligini bilsanglar, kommentariyada yozib qoldiringlar. Men hamma narsa olib kelib ko'rdim, baribir bo'lmadi. Bo'lmasam do'stlar, video mana shu yerda yakunlayman. Sizlar bilan Java Vlogs yoki Java Games kanali bo'ldi. Hammaga xayr. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Admin Abuse mana bu Garden. Horizons o'yinidagi admin abuse'larga yoqdimi? Kommentariyalarda belgilab qo'yinglar. Hammaga xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha.